Bu sharqiy viloyatdan. Usta Kaltakesak, Usta Buqa, Usta Burgut. Ularning bari dengiz sohilidan shu yerlarga qadar. Demak, Xitoyning barcha ustalari g'oyib bo'lishgan. Balki hammalari biror bayram ketishgandir. Qayerda ekan? Bizni taklif etishmadi ham. Kay ularning kuchini tortib olgan. Uning yo'lida faqat bizlar qoldik. Ugveydan meros qolgan bilim vorislari. Qishloq aholisi xavfsiz joydami? Ha, ustoz. Turna va beshik tebratarchi. Daragi yo'q. Bor, ana ular. Yo'q. Kay. Qoyil. Gerdayib turishini-chi. Bu yerga kelishga qanday hadding sig'di? Nochor, notavonlar-ey. Buyuk Ugveyni oyog'i ostida sudiralasizlar. Uning ismini tilga olishga nomunosibsan. Men nomunosibmanmi, mushukcha? Bilsang agar, men Ugveyni o'z akamdek ko'rardim. Lekin u menga xiyonat qildi. Yaxshi. Endi hammangizdan o'chimni olaman. Qani hujum qil! Olg'a. Mushukcha uchun yomonmasa? Sen Ugveyning xotirasini yo'q qila olmaysan. Nima uchun? U meni yo'q qildi-ku. Beshik tebratar, bu menman-ku, seni do'sting. Au, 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 voy, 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 kechir yo'lbars, voy, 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 kechiringlar, kechiring do'stlar. Shifu, Ularni menga olib keling. Yo'q, Poni ogohlantir. Ustoz, iltimos. Hozir senga ruhiy quvvatning haqiqiy kuchini ko'rsatib qo'yaman, oshna. Yo'q. Ugvey, meni kechiring. Nima deysan, Ugvey? Uni kechirasanmi? Sen nefrit qasrini vayron qilding. Ammo baribir g'alaba qozona olmaysan. Seni to'xtatishga qodir bo'lgan usta albatta topiladi. Kim u, pandami? Undagi ruhiy quvvat kuchli, lekin bu yetarli emas. Uniyam seni qismating kutadi. Yo'q, qo'shimchasiga o'sha qishloqdagi pandalarni ham. Po, tayyordirsan deb umid qilaman.